Salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek AXMADALIYEV QODIR. Bugungi videomizda uy sharoitida pres mushaklariga bo'lgan mashqlar aynan qaysi pressni qaysi tomonlariga bo'lgan mashqlarda aniq ko'rsatib o'taman do'stlar. Uy sharoitida qaysi mashq pressni pastki tomonlariga, qaysi mashq pressni yuqori tomonlari, qaysi mashq pressni yon tomonlariga bu videoda aniq bilib olasiz do'stlar. Agar videoni gapimda aniq tushunmagan bo'lsangiz, videoni oxirigacha kuzatamiz. Aniq tushunib olamiz keyin. Bo'lmasa ketdik. Do'stlar, harbiy texnikalarga, samolyotlarga qiziqqanlar uchun bu yerda ajoyib yangilik bor. Sizlarni O'zbek Hobbies kanaliga taklif qilaman. U yerda oddiy qog'ozdan uy sharoitida samolyotlarni, tanklarni, umuman boshqa texnikalarni qanday qilib yasashni ko'rsatib beradi do'stlar. Agar sizni bu kanal qiziqtirsa, video ostida ssilkasini qoldiraman. Bemalol o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Menga bu kanalni yoqdi, sizni ham taklif qilaman. We're about to turn it on.